Damaschilarni eplolmayapti. Qaranglar, Damasni ichiga Econoxda сиденья sini установка lar qilib qo'yilindi. Qo'l qo'yadigan joylari bor. Сиденья ni oldini bemalol knopka orqali boshqarasiz. Ko'targinglar kelsa, xuddi shunday qilib. Bir salon keremas to'rtta. Qaranglar, ishlashlarni, спинка sini ham knopka orqali boshqarasiz mana. Damas minish sangamas. Do'stim, hozir buni обогрев, обдув lari ham ishlaydimi? Egalariga сиденье биденье lari bilan xizmat haqqingiz bilan necha pul tushyapti? 400 dollar. 400 dollar. Сиденье xizmatingiz, обогрев, обдув lar, hamma narsasi ishlaydi. Keyin sizlarda savol bo'lishi mumkin. Ya'ni bo'yni odam o'tirsa sig'may qolsachi desanglar, mana bo'yni tushgan 190. O'tir endi, bitta ko'rsat. Qaranglar, 190, вес i почти 100 ga yaqin. Bemalol o'tiribsan, a? Oyoqlaring qisilib qolgani yo'q. Gap yo'q. Akalar, xullas, bu videoni обязательно Damas tanishinglarga jo'natib qo'yinglar, chunki 400 dollarga Econox сиденья larda, кожаный сиденья larda, обогрев, обдув larigacha ishlaydi. Maza qilib yurishadi.